Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Marakalarda tilovat qildirishadi-da, o'tirgan ko'rpachamga pul qistirishadi. Olaveraman kulib-kulib. Aroq ichib yurish eng yomon kasofat. Hamma narsadan quruq qolganingiz yetmagandek, cho'ntagingiz shilinadi. Maslikda aljiraganlaringiz, pulni sovurganlaringiz, qayerlarga borganlaringizni ertasiga eslab, vijdon azobini tortishlarchi. Bosh og'riqni ku aytmasa ham bo'ladi. Undan ham yomoni, maslikni yurak ko'tara olmay, o'lib-bo'lib qolsangiz kuydi dunyo. Qo'ying, dedi xotini. Nima qilasiz ukamni boshini qotirib? Kun bo'yi charchab yurganga o'xshaydi. Ha, to'y oldi madorim ketdi, dedim ayolga. Yugur-yugurlar yeb tashlar ekan. To'y oldi? Rahmon aka savol ohangida so'zlagandi. Ovozi chiyillab chiqdi. Yaqindami deyman? Ertaga. Ana xolos. Qichqirib yubora yozdi mulla aka. Ana xolos. U meni quchoqlab oldi. Men ham uni quchdim. Badanidan atir hidi anqirdi. Yelka suyaklarini qoplab turgan yog'li et qo'llarim ostida bilqillab ketgandek bo'ldi. Quloqlarimga ishonmayapman. Ertaga dedingizmi uka? Ha, ertaga. Yangam bilan o'ting. Rahmon aka qotib-qotib kularkan, birdan xotiniga suyanib oldi. Ayol xijolat chekib mendan ko'zini olib qochdi. Erining silkinayotgan yelkasini nari itarib dedi. Hayron bo'lmang, ukajon. Bu kishi bir voqeani esladi. Men bilan bog'liq bir voqea. Unday bo'lsa mayli, dedim. Axir Rahmon aka qaddini tutib oldi. Yana kulmoqchi edi, bo'lmadi. Shunday qilib, to'yimga bir kun qoldi deng. Soat bilan hisoblasak, bir kun ham qolmagan. Haqiqatdan to'yingizga borsak bo'larkan. Siz juda noyob yigitsiz. Ertaga to'yi bo'ladigan odam adashgan itday, tag'in itga o'xshatyapti demang. Tentirab yursa-ya, mabodo ko'nglingiz boshqa qizda emasmi? Yo'q, 5 yillik sevgilimga uylanyapman. Shunaqa deng. Baribir bizni qismatning o'zi uchrashtirdi. Keling, karta o'ynaymiz. Shu bahona sizga yangangiz bilan qanday tanishganimizni hikoya qilib beraman. Siz karta o'ynaysizmi? Faqat ermak uchun. Sizdan ko'p narsani o'rgansam bo'larkan, dedim. U nam kulib, sumkasini titkaladi va yap-yangi karta chiqardi. Agar yutsam, dedi menga, bir shartimni bajarasiz. Osongina. Yutqazsam, men bajaraman. Kelishdikmi? Rahmon aka, men bob taklif aytgan edi. Axir 3 yildirki qishloqda biron kishiga yutqazmagandim. Mulla aka ja ustasi farang bo'lmasa kerak. Shart, shart dedingiz. Madinaxon opa erini turtkiladi. Menda ham bir shart bor. Sen ham o'ynaysanmi? Odamning sirini ochmasangiz-chi? Shart bor deyapman. Hech qanaqa o'yinsiz. Ha, gapir, dedi Rahmon aka. Nima deysan? Avval medinstitutni tashlab ketganingizdan boshlaysiz. Bo'lmasa, bu ukam biz haqimizda har xil xayollarga boradi. Bo'pti, xotinjon, bo'pti. Poyezd shahardan chiqib, daryo yoqasida shiddat ila chopib borardi. Sabzi to'g'rashga kechikmasligim aniq. Buning uchun vagondan sakrashim kerak edi. Xuddi siz kabi ibodatdan uzoq yurardim, dedi Rahmon aka. Sho'ro davrida ta'lim tarbiya boshqacha edi. Xudo ibtidoiy odamlarning qo'rquv mahsuli desalar chindan ishonardim. Astag'firulloh. Otim Rahmon, o'zim hayvon edim aka. Nimasini so'raysiz? Bir faylasuf Xudo o'ldi deb yozgan. Rost, u mening qalbimda o'lgan edi. Ichardim, chekardim. Yangangizning oldida tan olishim kerak. Buzuqchilik ham qilardim. Qip-qizil jinni, masxaraboz, olifta yigit edim. Otamda pul katta. Nimaning g'amini yeyman? Nimadan qo'rqaman? Bu dunyoda meni cho'chitadigan hech narsa yo'q. Hatto o'limdan ham seskanmasdim. Bo'ynimga qilich kelmaganda, o'limdan seskanmasdim deb, boshqalarni o'limini nazarda tutyapman. Ha, falonchi o'libdi. Bechora, qilpanglab yursa ham yaxshi odam edi deb kulardim. Yoki
onasını boralatıp sökerdim de, ölgeni cüde söz bulgenini baralla aytardım. Köz oldingizge mahluk geliyapti mi? O mahluk emas, mening yoshligim edi. Otamnin kuchi bilan tibbiyot institutiga o'qishga kirdim. Balki tuzukgina vrach bo'lib ketarmidim. O'zimdan da erkatoy, takka saltanglarni ko'rganman. Ularning oldida ip esh olmaganman. Yo'q, yo'q. Men barchasidan yomon, barchasidan qabih edim. Gumrohlik ko'chasi meni zimziyo tuban vodiyga eltib tashlagandi. Ishonasizmi? Men odam o'ldirganman. Hech bir qotil buni ovoz chiqarib aytmaydi. Lekin men o'shanda uni o'ladi deb o'ylamasam da baribir qotilman. O'qishning birinchi yili edi. Talabalikning ilk davri. Tibbiyot dunyosiga, odamlarning hayotini saqlab qoluvchilar olamiga ochilgan eshik. Kursimizda Muhira degan qiz ham o'qirdi. O'sha qizning o'limiga sababchi bo'ldim. Qishloqning sodda, muloyim, juda-juda yumshoq fe'l malikasi edi bechora. Umrida bir marta so'kish eshitmagan, shaharga birinchi marta kelganida ruscha so'kishayotganlarni eshitib, shu so'zni shaharda ko'p ishlatisharkan, tarjima qilib beringlar, deb kulgiga qolgan Munisa qiz edi. O'lib qolishi tushimga ham kirmagandi. Ishoning uka, xullas, o'sha kungi darsda bir erkakning murdasi atrofiga to'plangandik. Ilm-fan uchun tanasini fido etgan bu odam bugun sizlarga dars o'tadi, dedi professor. Hammamiz gul kulib yubordik. Faqatgina Muhira kulmadi. O'likka g'alati tikilib qolgandi. Yonimdagi qizga "Uni taniyman" deganini eshitdim. Professor odamning ichak chavoqlari, o'pkasi, jigari haqida ravon so'zlay boshladi. Nuqul kulgim qistaydi deng. Old tomoni yorib tashlangan murdaning nimasidir ko'rsatilganda esa yoqimsiz hislardan aftimni bujmaytiraman. Shunda xayolim o'z-o'zidan Muhiraga uchadi. Shu ma'suma qiz murdaning hayotligida rostdan taniganmikin? Qarindoshsiz, qarovchisiz, xudo urgan bandalar noilojlikdan tanasini tibbiyot institutiga sotadi. Evaziga to joni uzilguncha yeb ichishdan qiynalmaydi. Har holda shunday deb eshitganman. O'rtada yotgan murda ham hayotligida ancha muncha otib turganligi, turmushida tayin bo'lmaganligi sezilyapti-ku. Unga tikilgan sayin Muhiraning ko'zlari javdirab ketyapti. Yig'lavormasaydi. Tanidingizmi? Dedim quloqiga. U siz uchun tanasini institutimizga berganmish. Qiz menga ajablanib qaradi. Va hecham ilm-fan uchun tanasini fido etmagan, dedi pichirlab. U xudojo'y inson edi. Qarindoshingizmi? Rahmon, ustimdan kulyapsizmi? Yo'q, yoningizda kulyapman. Muhira qovoq uyib, dam professorning og'ziga, dam o'likka ko'z tashladi. Gapimizni eshitib qolgan kursdoshlarimga ko'z qisib qo'ydim-da, Muhiradan kechirim so'radim. Bu katta anglashilmovchilik, dedi bechora qiz. O'qishga tayyorlanayotganimda uyda ijarada yashaganman. U o'ligini sotadiganlardan emas. Ukasi shunaqa edi. Pionista, betayin. Menimcha bu ukasining ishi. Kursdoshlar o'rtasida duv-duv gap bo'ldi. Hamma Muhiraning ustidan kulardi. Qiz murdaning masalasi bo'yicha hatto rektoratga bormoqchi edi. Uchinchi kun yana o'sha o'likka duch keldik. "Iya, Muhiraning amakisi-ku", dedim. Menga qo'shilib, boshqalar ham kulgidan o'zini tiya olmadilar. "Nima gap?" dedi professor. "Tirikligida bu odamni oramizdan bir qiz tanigan ekan", deb tushuntira boshladim. "Mana bu Muhira. Uning aytishicha, murda institutga jinoiy yo'l bilan keltirilgan. O'z o'ligini institut ixtiyoriga qoldirmaydigan xudojoy bo'lgan ekan. Bas qiling. Hujjatlari bilan shaxsan tanishman", jerkib berdi professor. Ovozimni o'chirdim. Muhiraga esa so'z navbat ham tegmadi. Dars so'ngida miyamga bir fikr keldi. "Muhi", dedim quloqiga. "Mo'jizalarga ishonmayman. Lekin boyadan beri o'liksizga tikilayotganday tuyulyapti.
Ulay agar ishonmasangiz, boshqalar domlaga chalg'igan vaqtda murdaning yuziga sekingina qarang. Nazarimda u sizdan najot so'rab, o'ligini kafanlab, rasm-rusum bilan dafn ettirishingizdan umidvor.